assalomu alaykum qobil aka avvalo surxondaryoga xush kelibsiz oldinlari misol uchun bizni vohamizda vohamiz haqida vohamizdagi ahvol siyosiy holat haqida ijtimoiy iqtisodiy holatlar haqida faqat ommaviy axborot vositalaridan eshitgansiz ko'rgansiz adashmasam shu yil boshidan yana bir bloger masalasi bo'ldi hamma o'zicha muammo bildirdi hamma ijtimoiy tarmoqdan ko'rdida misol uchun boshqa shahardagi va boshqa viloyatlardagilar man hozir siz keldiniz adashmasam ikki uch kundan beri surxondaryodasiz dastlabki taassurotlar qanday surxondaryo samarqand samarqandx o'zim samarqandda tug'ilganmin tug'ilganman ya'ni o'sha o'ha muhitda katta bo'lganman surxondaryo samarqand qashqadaryo manga hech qachon begona bo'lmagan oldin ham kelganman ishu xizmat safarlari bo'yicha deputatligimdan oldin ham deputatligim davrida bu yoqqa kelmaganman faqat sholdin o'zimni biznesim bo'yicha kelganman sherobod deymiz dinomi xo'jayev vaxshivor o'sha taraflarga juda ko'p kelganman e, surxondaryoni shivasi muhiti hech qachon manga begona bo'lmagan ijtimoiy e, iqtisodiy işte salohiyatiga keladigan bo'lsak mana oxirgi to'rt yil besh yilni ichida ancha jonlandi bitta surxondaryo emas ya'ni butun respublikada bunaqa o'zgarishlar e, ketyapti xususan mana muzrobodda bo'ldim kecha ko'rgan bo'lsangiz katta sanoat zonalari qurilyapti agrar hududlarimiz agrar industrial hududga aylanyapti ya'ni sanoat rivojlanyapti shu bilan birga o'sha hududlarni iqtisodiy ijtimoiy salohiyati oshib boryapti ishsizlik kamayyapti hozir faqat bir ijobiy fikr bildiraman chunki jarayon davom etyapti adashmasam o'tgan yili xalq ta'limi vazirligi bilan bir biroz sudlashdiniz o'sha chiqishlaringizda aytdinizki farzandlarimni chet elda o'qitaman men deb hozir ham shu fikrdamisiz yoki bizni xalq ta'limimizda qandaydir o'zgarishlar bo'ldimi yo'q bizani xalq ta'limida hech qachon o'zgarish bo'lmaydi agar bu ketishda ketadigan bo'lsa bular o'zini ko'r kar soqovga solib olgan nimalardir bir narsalar qiladi lekin uni man yaqin mana prezident janoblari aytdiki o'ntalikka kirishi kerak bizani maktabimiz dunyodagi top o'ntalikka kirishi kerak ikki ming o'ttizinchi yildey u quruq gapda bo'lmaydi balki bo'lishi mumkindir oldingi rejim davridagidaq qog'ozda bizlar guanju bilan yettiyu uch foiz er, o'sishda ketyapmiz degan пokazatellarni de yasab olib kelishi mumkindir bizni ta'limimiz ham top o'nga kirdi deydi lekin xalqaro ta'lim tashkilotlari birontasi tan olmaydigan shunaqa reytingga kirishimiz mumkindir lekin haqqoniy top o'ntalikka kirish uchun ta'limda avvalo uh, moddiy texnika bazasi ta'minlanishi kerak milliy programma joriy qilinishi kerak haqqoniy hozir kerak bo'ladigan va bu maktabgacha ta'limdan to ta oliygohlarda tugatguncha e bir kadr talaba uh, aytaylik tizimli o'qilish o'qitilishi uh, kerakda va o'zini Iı, talab bor joyda o'sha kadr o'sha talab bor joyga borib faoliyatini olib borib ishlash kerak ya'ni katta hayotga kirib ketish kerak bizada bunaqa narsa yo'q misol uchun garvardni oladigan bo'lsangiz garvardda ikki oy uch oyda bitirgandan keyin eng yaxshi ish topa oladi o'ziga ikki oy uch oy endi reytingida mana universitetlarni xalqaro reytinglarni qarasangiz ish topish bilan ko'pincha ya'ni kriteriyalari shuda qanchada necha oyni ichida ish topadi universitetni bitirgandan keyin degan savolga ya'ni shunaqa kriteriyaga ikki oy uch oy bir oy olti oy bir yil mana shunaqa talabalarni e, o'tkazilgan ut, so'rovnomada universitetni reytingi belgilandi a bizadachi misol uchun qishloq xo'jaligini olaylik e, yaqinda eshitishimcha gerbariy tayyorlash uchun ham bitta fakultet bor ekanda yani. kimga kerak bunaqa narsalar endi balki noto'g'ridir endi menga shunaqa deb aytishdi yana shunaqa fakultetlar maktabgacha ta'lim maktabgacha ta'limda hozir mana xususiylashtirilyapti to'g'ri xususiylashtirilganda ham ta'lim burnini tiqyaptida ularga o'zini standarti bo'yicha obetgacha o'qitasan obetdan keyin o'zingni standarting bo'yicha o'qitasan deyapti sani standarting bir tiyinga qimmat uni o'ttiz yildan beri i hech kimga foydasi tegmaydi bundan keyin ham foydasi tegmaydi shunaqa bo'lgandan keyin nima kerak bu burnini tiqaverib bu narsaga hamma narsani o'z holiga qo'yish kerakda mayli qandoq ketsa shundoq ketaversin hozir birinchi navbatda olimlarimizga minvarni berish kerak milliy ta'lim standartlarimizni ishlab chiqish kerak u birinchi sinfdan maktabgacha ta'limdan to oliygohgacha misol uchun mana man o'zim ham ieletsda o'qiyman bolalarim ham o'qiydi ileltsa ya'ni ingliz tili bo'yicha iltsi bitta narsasi borki o'sha o'qitilgan narsalar bo'yicha imtihon olinadi va o'sha narsalar sizni hayotingizga ham kerak bo'ladi ertaga o'qishni bitirganingizdan keyin aytaylik bu gaplashishda bo'lsin yozishda işte, bo'lsin eshitib yozishda bo'lsin ana o'sha narsalarni to'g'ri e, tahlil qilib to'g'ri testlar qo'ygan va o'sha testlarni yechish jarayoningizdi sizni ilm darajangiz belgilanadi e keyin ilets olti ilets besh yarim ilets sakkiz mana shunga o'xshagan o'zlarini reytingini belgilaydi bitirganingizdan keyin bizada ham xuddi shu elementar narsa bizani hozir farzandlarimizga ta'lim kerak ta'lim shunaqa ta'lim kerakki ertaga katta hayotga kirganda aytaylik o'zini aravasini o'zi tortib ketadigan bo'lsin va ertaga ta'limni bitirib ertaga katta hayotga kirganda ular ta'limni bitirishi bilan ularga talab bo'lgan sohalar bo'lsin bu bizada bunaqa narsa yo'q misol uchun ko'zi ojizlar ko'zi ojizlar jamiyati borda man deputatlik paytimda ham ko'p manga murojaat qilishardi qo'limdan kelgancha yordam qilardim ko'zi ojizlar jamiyati yosh bolalarimiz cholg'u asbob doira rubob qo'shiq aytish shu bilan asosan uklon o'shanga ketgan endi qarang ko'zi ojiz nogiron bola tirikchiligini nima qiladi qaysi teatr uni ishga e oladi qaysi kino ki, aytaylik kino uh, kinorejissyorlarni ishga oladi misol uchun san'at sohasi bo'lsa yoki qaysi bir uh, orkestrda ular faoliyat olib boradi yoki qanaqa to'yga chiqib ular to'yda xizmat qilib bola chaqasini boqa ko'zi <güze> ojiz nogiron bo'lsa bir kun yig'ilish bo'lgandi man bir joyda dam olishda bo'lgandim chet davlatda anaqa mehmonxonasida shunaqa bir hamma narsa sharoiti bor ekanda hattoki endi uyoqlarda mumkin kazinodan tortib massaj hamma narsa borda ya'ni inson o'sha joyda bir o'n kun dam olishi mumkin оздоровительный anaqalari bor komplekslari bor keyin o'sha yerda massajni rosa maqtashdi o'sha man bilan borganlar aytdiki massajni ham dedi ko'zi ojiz odam qilsa dedi uni farqini bilasan dedi keyin qiziqish uchun o'sha massajga tushdik pastga juda yuqori darajada anaqalari sharoitlari и ko'zi ojiz bir yoshi keksaroq odam ko'zi ojizlarni barmoqlarida sezish qobiliyati juda kuchli bo'lar ekan va ular massaj qildi o'sha joyda bilmayman o'sha qanchadir pul oldi endi kichkina pul emas нормалniy pul oldi keyin o'shanda manga urildi aytdim fikrladim agar biza ko'zi ojiz bolalarimizga nogironlarga shu massajni o'rgatsakchi erkaklari erkaklarda ayollar qizlari bo'lsa yosh bolalar bilan ayollarda massaj qilsa mana uyda o'tiribdi katta hayotga kirib keldi maktabni tugatdi tirikchilik manbai yo'q lekin qo'lida massaj qiladigan hunari bor yoki doira chalishni biladi kim hozir chaqirib doira chalib ber man senga besh so'm pul beraman deydi lekin massaj qo'ni qo'shnisi misol uchun ayoli no bo'lsin er xotin ikkalovi ham nogiron uyda qo'ni qo'shnilarni bolalarini massaj qilib ham oilasiga yetadigan pul topsa bo'ladi xohlasangiz bironta sanatoriyaga borsa mana sanatoriyalarda dam olganimizda adashmasam bitta massaj qilish bir yuz ellik ming so'm ikki mi mi yuz ming so'm yuz ming so'm shunaqa tasavvur qiling uni o'ttiz foizimi qancha foizini o'sha sharoit yaratib bergan muassasani o'ziga berarkan qolgani o'ziniki ekan bir kunda yuz dollar pul ishlashiga imkoniyati bor ko'zi ojiz bo'lsa ko'zi ojizligi uni ya'ni aytb kamchilig emas ko'ziri bo'ladi u ko'ziri bo'ladi ya'ni bu aytaylik odamlar shu uchun keladi chunki barmoqlari ko'zi ochiq odamdan ko'ra ko'zi nogiron ya'ni imkoniyati cheklangan insonni barmoqlari sezish qobiliyati kuchli bo'ladi shuni joriy qildik shuni joriy qildikda man aytdimki bir yuz ellikta o'qituvchisi yig'ilish bo'ldi rahbari chaqirdi aytdimki hurmatli o'qituvchilar mana real kelinglar man, maddohlik qilmasin real hayotga qaraylik mani bolalarim misol uchun bechoralar ertaga qayoqqa borib nima tirikchilik qiladi unisi u deydi bunisi bu manda taklif bor agar qabul qilsanglar ichinglardan bitta defektologni defektolog chiqdida endi keyin bitta mutaxassis beringlar dedim bir defektolog ayol bor ekan shuni keyin mangaanaa tanishtirdi bolalarimizga massajni o'rgatsin o'g'il bolalarga ham qiz bolalarga ham a man bo'lsa buni o'qitib beraman va qo'limdan kelgancha sharoit anaa nima sharoit bo'lsa yaratib beraman что bolalarimiz massajni o'rganib mana shu yerdan chiqsin ayol bordida bir oyda yetti xilmi sakkiz xil eng yaxshi massajistkadan massajni o'rgandi haqqini to'ladik ularni yaxshi yana nima deydi disklarini berdi kerak bo'lsa o'sha treninglar o'tkazib berishga rozi bo'ldi haqqini to'ladik hozir o'sha jarayonga oi ketdi bir yildan oshdi adashmasam ikki yil bo'ldi o'zi xuddi shunaqa katta hayotga kirib kelganda bolalarimizni o'zbekistondagi xalq ta'limi maktabgacha ta'lim Yani, maktabgacha ta'limda ham xalq ta'limini ham hammasi demayman chunki xususiy maktablar ochildi mana kembridglar ochildi murod akaniki yana shunga o'xshagan boshqa tadbirkorlarimiz tarafidan yaxshi bir standartlar bilan o'qitilyapti lekin o'sha yerga ham ta'lim burnini tiqyaptida aytyaptiki mana bu yergacha mani programmamni o'tasan xohlaysanmi yo'qmi deyapti u bir tiyindan qimmat programma hech kimga kerak emas programma u maktabni bitirib hech kim o'qishga kira olmaydi misol uchun dunyo man o'zbekistonda umuman hisobga ham olganim yo'q universitetlarda aytaylik bironta oliygohga maktabni ta'limini olib repetitorga bormasdan turib bollar bolalar shundoq o'qishga kirib ketaolmaydi u oylik o'qituvchilarga mana yetti yuz ming shtati bor xalq ta'limiga oylik berganimiz havoga sovurilib ketyapti chunki ta'lim sifatsiz programma sifatsiz milliy o'zimizni ertaga hayotga oliy ta'limga vosita bo'ladigan kirishimizga vosita bo'ladigan ta'lim berilmayapti maktabni talabi o'ziga yarasha o'qitish dasturi o'ziga yarasha lekin oliygohniki imtihonlari testlari talabi o'ziga yarasha bir biri bir bilan qarama uh, qarshi zanjir uzilib qolgan zanjir uzilgan uh, maktabgacha ta'lim bilan bo'lsa uh, maktabni anaqasi uh, zanjiri uzilgan bu bir biriga bog'liq bo'lishi kerak bu bog'liqlik oliygohda ham emas o'sha kerakli korxonaga o'sha kadr yaxshi bir kadr bo'lib ishga kirguncha bu davom etishi kerak bizlada unaqa narsa yo'q o'shanig uchun man qanaqa qilib mani jiyanlarim chet elda o'qiyapti hozir hozir mana yaqinda jo'natib ubordim u ham o'sha chetda borib o'qiydi ertaga o'g'lim qizlarimni ham hammasini chetda o'qitaman bu ta'limlar bu ta'lim tizimiga umuman ishonmayman oldin ham shu fikrda edim hozir ham shu fikrdaman qani biza maqtasak og'zimizni to'ldirib bizada afrikani bir universitetda yoziladiyu bir davlatni anaqa yo'q qilib yubormoqchi bo'lsang bir millatni unga katta radius oladigan atomniy bomba tashlashing shart emas ularni yani, davlatiga nagasakiga o'xshagan shunaqa bomba tashlashing shart emas ta'limni korrupsiyalashtirgin o'shani o'zi yetadi deydi chunki undan savodsiz injenerlar chiqadi binolarimiz mana buzilib yotibdiyu qulab tushyapti sardobani ko'rdingiz shunaqa injenerlar chiqadi doktorlar mana manga ikkita viloyatdan endi ko'p anaqalar hozir oxirgi murojaatlardan aytaman ikkita viloyatdan tushirdi anaqa e, murojaat tushdi e, meditsina xodimlari ya'ni tibbiyot xodimlarini ustidan aytdiki aka man o'zi yetimlikda katta bo'lganman xolalarimni qo'lida bitta xolamni malakasiz saviyasiz tibbiyot xodimi sababli olimdan o'tdi ikkinchi xolam nogiron no bo'lib qoldi u davlat mukofotini olgan edi hozir nogiron bo'lgan xolam aka man hali yoshman endi <tüketi> maktabni tugatyaptimi endi tugatganmi hali unaqa oilani tortadigan quvvatim yo'q nima qilsam bo'ladi deb mana murojaat qilyapti ikkinchisi mana yaqinda bir murojaat qildi keserva qilgan bir ayolni homilador ayolni ayol o'lib qolyapti bolasi qolib ketyapti tirik yetim qolyapti doktorlarni o'sha e, saviyasizligidan ilmsizligidan ya'ni shunaqa doktorlarimiz chiqadi va sud va prokurorlar chiqadi adolatsiz ular ularda nima deydi tafakkur ilm bilim unaqa narsa yo'q ular pulga qaraydi adolatsiz hukmlar qiladi adolatsiz hukm qildimi jamiyatda aka hamma narsa barbod bo'ldi hukumatga xalq qarshi bo'ladi xalqqa hukumat qarshi bo'ladi yana bir jamiyat hammasiga qarshi bo'ladi bu dushmanlarimiz uchun qo'l keladi biz bir birimiz bilan bo'lib qolganda dushman kelib bilgan ishini qiladi yaqinda kelajak liderlari degan bir tanlov o'tkazildi xalqni shu yoshlarni ichidan tanlab olindi o'ttiz besh yoshgacha bo'lganlarni ichidan hozir shu siz aytgan narsani bir ko'rdim kelajak liderlariga xususan men ham topshirguvdim men o'tolmay qoldim kelajak liderlari shu nimasiga klubiga a'lo baholar bilan o'tgan bir qiz va bir bola fikrlarini eshitib hayron qoldim hozir sizni gapingizna tasdig'i bo'ladi bir qiz yaqinda xabaringiz bor afg'onistonda bir ozgina tola to'p bo'ldi tolibon hukumatni oldi tolibonni hukumatni olishini ko'rib o'sha kelajak liderlariga birinchilar qatorida o'tgan qiz endi nima bo'lsa ham chegarani yopib tashlanglar ey xalqni tinchligi kerak deb qo'rqib qaltirab qoldi fikr anaqa qilish yo'q u bilan tolibon bilan bizni hukumatimiz birinchi bo'lib shartnomalar tuzib bizni hukumat bizni birinchi tan oldi bu hammasi hozir sizni aytganingizni tasdig'i bo'ladi ham khab... nima deb o'ylaysiz u bizda mana oliy ta'limga kirishda ligota berilishlar juda ko'payib ketmadimikan harbiylarni bolalariga ligota bor ichki ishlarni bolalariga ligota bor yana bir juda ko'p ligotalar bor ekanda armiyadan ligotalar kelgan bu nima bu yaxshilikmi yomonlikmi bu ligotalar berilishi oliy ta'limga kirishda bilasizmi bizani jamiyat shunaqa bir jamiyatki yopiq jamiyat bo'lganda yopiq jamiyat bo'lgan aholini ehtiyojidan kelib chiqqan narsani xohlasin davlat xohlasin davlatga yaqinroq hukumatga yaqinroq qanaqadir bir amaldor o'shani monopoliyalashtirgan jamiyatni e, tinch ushlab turishni juda ko'p yo'llari borda e, ochiqlik so'z erkinligi va shunga qarshi elastik anaqada muloqotda bo'lishi hukumatni ijro organini yoki bo'lmasa kuch ishlatar tizimlari orqali man o'ylayman mana shu lgotаlar kuch ishlatar tizimlari hukumatga sodiq xizmat qilishi uchun hukumat mana turkmanistonni holatini ko'rishingiz ham mumkinda turkmanistonda ham shunaqa hamma lyigotalar o'sha harbiylar ichki ishlar davlat idoradagi xodimlarga berilgan u bo'lsin shaharda o'sha ashxobad sentridagi uylar bo'lsin yoki u bo'lsin prezident bir <laughs> joyda katta bayram o'tkazsa uyerda to'ldirib turganlarni bolalari oilasi o'sha hukumatga tegishli insonlar <laughs> bo'lsin ya'ni ularga imkoniyatlar <laughs> beriladi sababi san bermasang nima uchun u seni yoningda <laughs> bo'lishi kerak deydiyu o'shaning uchun hukumat so'ramasdan ham ularga imkoniyatlar beradi lekin aksariyat haqiqatdan ham davlatni manbai bu xalq xalq nimaga milliy xavfsizlikka kiraman deb qoldi hamma milliy xavfsizlikka qizini bergan ham milliy xavfsizlikda ishlaydiganga beradida nima deydi tumanni boshiga ko'tarib maqtanib yuraman qizimni xavfsizlikda ishlaydiganga berdim nima uchun nima uni preimuhestvasi bor oddiy militsiya bilan yoki oddiy o'qituvchi bilan nimaga o'qituvchiga berdim deb faxrlanmaydi xavfsizlikka berdim deb faxrlanadi chunki ularda imtiyoz bor tamojnyaga berdim deydi unda imtiyoz bor ichki ishlarga berdim deydi unda imtiyoz bor tengsizlikda bechora traktorchini bolasigachi yoki oddiy fermerni bolasiga nimaga imtiyoz yo'q u har, har anaqada xalqni hisobidan oylik oladi qaysi tizim bo'lishidan qat'iy nazar hatto o'zini o'qitgan o'qituvchisidan ham ko'proq hozirgacha shunaqada milliy gvardiya o'zini hatto ichki ishlardan ko'p ichki ishlar eng og'ir ishni işte, qiladida hamma ishni işte, uh, ichki ishlar qiladi milliy gvardiya bo'lsa ulardan ko'proq oylik olyapti mana karantin paytida ko'rdik bir xil hattoki ichki ishlar rosa ko'p ishladi o'sha yerda agar физически oladigan bo'lsangiz hisob kitob qiladigan bo'lsangiz eng ko'p физический xizmat qilgan ichki ishlar lekin ularni oyligidan ikki barobar ko'p milliy gvardiya oylig olyapti nima uchun uni oti milliy gvardiya bo'lganligi uchunmi uni funksiyasi nima o'sha yerda turdi xuddi xo'jayinga o'xshab qarab hamma balo ichki ishlar boshida singan bu tengsizlik bu, bu, bu tabaqalashtirish sha yerda o'zida ну no, imtiyoz bor endi mayli ho'p bu imtiyozlar e, aka e, man to'g'risini aytsam noto'g'ri bu imtiyozlarni deb qancha soat soatsizlar o'qishga kirib ketyapti mana abduqodir toshqulov domlamizni kecha bir suhbatda kecha bir suhbatda aytishdi to'qqiz yuzta diplomni bekor qilib yuborgan o'sha imtiyoz belgilanganlar kelib o'sha zamonlarda manu familiyalarga diplom yozib berasan manabu familiyalarni o'qitib berasan deb mana shunaqa xatti harakatlar qilgan toshqulov domla hammasini bekor qilib yuborgan vazirimizga katta rahmat aytish kerak xalqimiz mayli har xil uyoqqa bu yoqqa anaqa qilaman ijtimoiy tarmoqlarda ko'rasiz yaqinda toshqulov domlamga nisbatan uxlab qolibdi bir narsalar deb bir anaqalar tuhmatlar bir narsalar qilishdi lekin millatni shunaqa farzandlari bor toshqulov domlamga o'xshagan shular orqasidan biz yuribmiz qanotimiz kelib to'g'risi bu imtiyozlarga to'g'risini aytsam o'sha toshqulov domlam ga o'xshagan basoratli olim e, e, insonlar aniq tiniq tashxis qo'yib bera oladi mani shaxsiy fikrim bo'lsa bunaqa imtiyozni ularga emas bunaqa imtiyozni farqi yo'q uni ijtimoiy kelib chiqishi ota onasi qayerda bo'lishidan qat'iy nazar qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar u bolani intellektiga intellektual salohiyatiga qarab ana shunaqa intellektual salohiyatga ega bolalarimizga bu imkoniyatlarni bu imtiyozlarni berishimiz kerak mana hozir yaqinda bir gazetada o'qidim yosh to'qqiz yoshli yaş, qiz mguga adashmasam mgu edi e, rossiyalik qiz mguga o'qishga ok qabul şey qilindi to'qqiz to'qqiz yoshli qiz uni salohiyati shunaqa darajada vunderkent butun testlardan o'tyaptida o'rta ta'limda butun testardan o'tyaptida universitetga mguga o'qishga ok qabul şey qilinyapti bularga imtiyoz beraylik bunaqa bolalarimiz qan bizarda byurokratik to'siqlar bor bola rivojlanyaptimi o'sha tarafga berish kerak uklonni qaysi tarafga harakat qilyapti u injener bo'lsin yo til bilsin yo o'qituvchilikda yoki ichki ishlar bittasi rossiyadagi yo'l patrul xizmat xodimlarini otasini moshinasini haydab ko'chaga chiqib rosa yugurtirgan birontasi ushlaolmagan to'qqizinchi sinfmi sakkizinchi sinf bola necha soatdur quvib u bola hammasini anaqa qilgan dog'da qoldirib ketganda uyiga moshinani olib kelib qo'ygandan keyin ana adresidan topib undan keyin uni javobgarlikka tortdi sudya donolarcha qaror qabul qildi aytdiki bu bolani dedi ichki ishlarga haydovchi vazifasida ishga olinglar ya'ni yo'l patrul xizmatiga dedi sakkizinchi sinf bola ha u shunaqa mohirona moshina haydashni biladi bironta tajribasi bor gai xodimi uni ushlolmadi bizani jamiyatga u o'yladiki bizni jamiyatda dedi agar jinoyatchilar bu darajadagi insonlar bo'lsa dedi bu bola ularga qarshi avtomobilda harakatlangani bizni ichki ishlarimizni ishini yengillatadi dedi, dedida bunga jazo qo'llashni o'rniga ichki e, ishlarga ichki ishlarga tavsiya qildiki buni ishga olasizlar deb sud hukm chiqarib berdi hatto bolani rag'batlantirdi endi u uh, narsa o'zbekistonda bo'lsachi bu o'zbekistonda bo'lsa qancha insonlar bor <laughs> mana prezident bir chiroyli gap gapirdi yaqinda aytdiki biz diplomiga ham qarab turmaymiz dedi nimaga salohiyati bo'lsa ana shu bo'yicha ham ishga olishimiz mumkin dedi endi bu hozir amalda qachon joriy qilinadi bilmayman lekin bu oqilona qaror <laughs> bundir <laughs> o'sha ichidan ajratib olishimiz kerak bolalarni ularni nima qilamiz yana besh yil olti yil nima deydi chegaralab u shundaq universitetga loyiq bola o'zini sohasi bo'yicha u chizmachilik bo'yicha juda chiroyli nima deydi uncha muncha o'qituvchisidan ham chiroyli ish qiladi lekin u yana olti yil o'qishga mahkum o'qituvchilarimiz to'g'ri haqiqatdan ham misol uchun saviyasi bor saviyasi yo'qlari bor lekin bolalarimiz qaysidir bir sohada o'sha maktab o'qituvchilaridan ko'ra ilg'orroq ana shu soha bo'yicha imtihon oling ularni o'sha beshinchi oltinchi yettinchi sinfdan universitetga qabul qilsa bo'ladigan salohiyati bor bizaga nima kerak vaqtni o'tkazib yana uch yil to'rt yil maktabda ushlab bitirib undan keyin yana majburiy besh olti yil universitetda ushlab botirib o'sha sohasida qaysi darajada уровеn o'shani belgilaylik xuddi mana ilelts ham shunaqada ileltsga shundoy borib kirsangiz sizni tanimaydi o'zlarini shabloni bor testi bor o'sha bo'yicha testini yechasiz planshetda siz qaysi e, misol uchun elementariyagami yoki e, pri e, intermeditmi intermeditmi yo appermi qaysi biriga e, anaqa topshirsangiz urовeningiz yetsa e, tizim anaqa qilib beradi programma sizni baholab beradi и o'sha o'sha guruhga o'qishga kirasiz bolalarimizni shunaqa e, so'rov o'tkazaylik test joriy qilinsin qani u uchun xalq ta'limi bilan oliy ta'limni kallasi ishlash kerakda ertagi mutaxassislarni ya'ni man buni hammaga ah, tegishli demoqchi emasman ya'ni shunaqa xodimlari sh yetti yuz minglab nechi yuz minglab xodimlari bor o'shalarni ichidan boshqaruvdagi xodimlardan mana shunaqa tashabbus chiqishi kerak ana o'shanda tezroq o'sha sohani egalarini tezroq aniqlab olamiz tezroq o'sha kerakli joylarga qo'yamiz yaxshi aytishniklarimiz bor diplomi yo'q nima qilibdi diplomi bo'lmasa ishni yaxshi qilyapti ishni yaxshi qilyapti u xavfsizligimizga kerak ya'ni turli sohadagi bank tizimi bo'lsin bu hozir mana banklarda juda katta uyushgan jinoiy guruhlar o'zbekistonga xavf solyapti biza uni ichida yuribmiz hozir bizga murojaat bo'lyapti uyushgan dunyo bu shvetsariya bo'lsin rossiya bo'lsin hozir chegara tanlamayapti avstraliya bo'lsin o'sha yerlardan uyushgan jinoiy guruhlar o'zbekistondagi tadbirlarni tadbirkorlarni ko'zini shamg'alat qilib pulga tushiryapti ujе boshlandi shunday ha buni kim xavfsizligini hisob kitobga oladi buni aytishniklar ya'ni o'sha kompyuter kompyutershiklar prezident aytdi bizlarga bir million aytishnik bo'lsa ham kam dedi lekin u aytishniklarni e, rivojlan hozir mana shunaqab tanlab olsak undan keyin ularga sharoitlar yaratib bersak maktablarimizna chetka qishloqlarimizda e, yaqinda bittasi aytibdiki e, mana bu qo'lingizga taqib uchaydigan narsa boru hozir hmm. shunaqa e, dron emas shu qo'lga taqasiz da shu anaqa qilsangiz hozr ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p shu o'zi qanaqadir bir holat bilan shu insonni anaqa ko'tarar ekan osmonga ko'tarib inson uchib yuribdi u qo'liga bog'laydi anaqasini shuni ixtiro qilaman aka manga mana shunaqa mana shunaqa narsalar kerak deb hozir mana telefonimda ham bor ro'yxatini berdi o'n to'rt ming o'n besh ming dollar ketar ekan aka agar o'sha ehtiyot qismlarni olib kelib bersanglar man mana shu qurilmani yasab beraman inson o'ziga taqadida havoda uchishi mumkin bu chegara qo'shinlarimizga juda kerak bo'ladi пожарныйga и mchsg juda yam kerak bo'ladigan narsa aka shunga homiy topib bering deb telefon qilibdi shuning uchun bularni ajratib olaylik vatsion innovatsiya va, vazirligiga borsa aytibdiki sen oldin homiy topdib bu ishni qigin agar yaxshi bo'lsa undan keyin bizar pul tukamiz debdi unda sani nima keraging bor bu yoqda san hali endi anaqa o'sadigan narsaga yordam qilishing kerak u unga kim ishonadi san uni nima deydi tahlil qilib haqiqatdan ham shuni istiqboli bo'lsa san shunga qarab pul ajratishing kerak u hozir bechora qayerdan topsin kimni taniydi kimga borsin innovatsiya vazirligi sanga shunaqa vakolat berilgan imkoniyat berilgan mablag' berilgan keyin o'n to'rt ming o'n besh ming dollar hech narsa emasku mana germaniyada o'qib yurganimizda bir million yevrolab proyektlarga tikadi o'sha şey o'zini oxlamasa yana shuncha moliyalashtiradi to oxirigacha yetgin deb bizda esa hali dronlarni uchirishga ruxsat etilmagan ayniqsa chegara zonalarida <Nim> aka okay, mana dron deylik keyin yana aytaylik aka okay, mana uh, daryolarni da bo'ylari bizada shunaqa bir tentk tentakchi qonunlar joriy qilib tashlaganda daryoni bo'yidan shuncha anaqada uzoqlikda de bo'lsin deb a daryo bu go'zallik uni uh, yengil qurilmalar bilan kafe restoranlar ochish mumkin o'sha joylardan musor bosib endi abgor ahvolda mana daryolarimiz kanallarimiz bo'ylari shu dronlar masalasi hamma xalqimiz to'qson to'qqiz foiz xalqimiz e, ongi saviyasi bor odamlarda misol uchun birovga bir zarar tegadigan insonlarmas endi bir foiz bir yarim foiz shunaqa jinoyatchilar chiqib qolsa ho'p endi shunga butun o'ttiz besh million azob chekish kerakmi dronni ishlat mana hozir chet e, davlatlarda hatto baliq ovchilari dronni uchiryaptida baliqlar qayoqda yig'ilib turganini ko'rib tepadan o'sha joyga qarmoq tashib anaqa baliq uchyapti bizada hamma yangilikka agar mana shunaqa qilib qarasak anavi e, bundan bir yuz yigirma yil oldin aytadiku fitrat aytadilarmi aytadiku chet davlatda chiroqlar elektr energiya bilan yonyapti osmonda samolyotlar uchyapti biza bo'lsa ximiya bilan geografiya halolmi harommi o'sha o'sha xususda bir birimizni g'ajyamiz deydi biza hali nima deydi mumkinmi dron mumkin emasmi deb hali boshimiz boshimizni qotiryuramiz odamlar kosmosni kashf qilyapti to'g'risi hozir mana gaplashdik xalq ta'limida ham umuman boshqa narsalarda ham korrupsiya degan balo istaymizmi yo'qmi bor buni anqa qilolmaymiz bunga qarshi kurashish uchun so'z erkinligini qanchalik ochmaylik nima qilmaylik baribir bo'lmaydi mana bu e, korrupsionerlar so'z erkinligini jurnalist va blogerlarni o'zini tarafiga og'dirib olyapti shu o'shalarni himoya qiladigan bir qatlama paydo bo'ldi uже e, blogerlar qatlami shakllandi ho'p siz nima deb o'ylaysiz ular ham kerakmi yoki ular singari ijtimoiy tarmoq yulduzchalarini qo'shturnoqchidagi yulduzchalarni qonunga nisbatan qonuniy chora ko'rish kerakmi yo'qmi misol uchun noto'g'ri axborot tarqatuvchilar nimasida mana hozir yaqinda o'ziz ko'rdingiz bir jurnalist qizni uh, tuhmat qilishib bir nima qildi u ham kimlardir tarafini olgan olmoqchi bo'lgan bir blogerlar tomonidan qilindi aka okay, bizada o'sha natija bilan kurashish avjiga chiqqanda qanday ya'ni biza bu, bu holatni yuzaga keltirgan manbaiga ishimiz bo'lmaydida o'sha natijasi mana bunaqa bo'libdiyu bir birovni bunaqa qilib qo'yibdiyu bittasi bunaqa qilib shantaj qilibdiyu deymiz lekin manbaiga qaramaymiz uni manbasi tengsizlikda xuddi feodalizmga o'xshagan mana bu palonchiga mumkin palonchiyevga pishmadonchiga mumkin emas chunki u palonchi e, bu pismadonchi deydigan narsa borda и bu o'sha narsani jurnalist ko'tarmoqchi edi lekin bunga mana bunaqa narsalar uyushtirdi endi korrupsiya masalasiga keladigan bo'lsak qo'mita ochdi mana shu почти necha yil bo'ldi ochilganiga uch yil bo'lib qoldi ko'zga ko'ringan bir kattaroq bir ishini hech esolmayman qaysidir bir olib borib vazirni qamabdi yoki qaysidir monopolistni olib borib qamabdi qaysidir monopoliyani e, tizimlashtirgan odamni topibdi degan bir global bir ishini ko'rganim yo'q bilmayman nima ish qilyapti nomiga ochildimi man bilmayman prezident agar rostdan ham xohlaydigan bo'lsa birinchi navbatda sudni mustaqil qilish kerak kili. sud hech kimni aybi tirmasligi kerak lekin unaqaemas sudlar tumanlar kesimida hokimga viloyatlar kesimida hokimga e, respublika kesimida bo'lsa hukumat rahbarlariga bo'ysunadi o'zlaridan boshlash kerak bu narsani sud tizimi mustaqil bo'lsa e, poraxo'r pora olayotganda man aniq jazolanishim aniq qilmayman bu ishni chunki hatto prezident mani qarindoshim bo'lsa ham bosh vazir mani qarindoshim bo'lsa ham man qutulolmayman degan fikr bo'lishi kerak unda sud tizimini mustaqil qilishni o'zida nafaqat korrupsiya yetmish sakson foiz jamiyatdagi nohaqliklar muammolar o'z o'zidan hal bo'lib ketadi snoslar o'z o'zidan hal bo'lib ketadi hukumat qo'rqib qoladi bir joyni buzishdan oldin ey to'xtanglar deydi pulimiz bormi buni buzish uchun kompensatsiyasini to'lay olamizmi deydi bir firibgar bir birovga firibgarlik qiladiganda man bu muammodan keyin chiqib ketolmayman chunki mana bu yoqda adolatli sud turibdi deydi ta'limda ham xuddi shunaqa ya'ni uni rahbarlar o'zlari xohlashi kerak xohlasa hamma narsa bo'ladi простa xohlamayapti bilmayman nima uchun faqat balandparvoz gaplar voy unaqa qilamiz hali endi korrupsiyaga qarshi yana bitta narsa qil ochamiz deydi ochgan bilan ular ishlamasa chiqadi intervyu boradi kunuz uz boradi o'sha qo'mitaga boradi ming'ir ming'ir qilib intervyu beradi bir balolar gapiradi hali biz unaqamiz hali endi bunaqa qilmoqchimiz lekin to'g'risi korrupsiyaga qarshi bir konkret ish qilganini man ko'rganim yo'q uch yil bo'lyapti liany korrupsiyani qanchadan necha foizga qisqartirib yubordi mana tasavvur qiling qisqa muddatda bir yil ikki yil ichida qanaqa perevорот qilib yubordi revolyutsiya qilib yubordi birinchi o'zini ukasini o'limga hukm qilishlariga ruxsat berdi yo'q endi korrupsiya hech qachon yo'qotishsiz jarohatsiz bo'ysunmaydi u qo'lini ko'tarmaydi hech qachon siz ham nimadandir kechasiz u u butun umrini anaqa qiladi shuning uchun o'sha man bir ikkita maqolalar yozdim mana shu narsa bo'yicha ya, ya'ni o'sha korrupsiyaga qarshi ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashishdan oldin ya'ni birovni eshigini borib taqillatishdan ko'ra birinchi tizimni yo'lga solish kerakda ya'ni sudni mustaqil qilish kerak undan keyin deklaratsiyani joriy qilish kerak deklaratsiya joriy qilayitganda de aytish kerak hurmatli fuqarolar kattakonlar sizlarga mana bir yil al, olti oy yoki bir yil amnistiya beramiz polnый qancha mol mulkinglar bo'lsa o'sha noqonuniymi qonuniymi orttirgan o'shani mana legallashtiringlar mana hammasi qonunda deklaratsiyada ko'rsatsin solig'inglar mana shunchada e, daromadi kamroqqa muncha daromadi ko'proqqa mana mana shuncha shunga rozi bo'lsanglar mana halol pok ishlaysizlar biza qamamaymiz lekin mana shu muddatdan keyin kimdir harakat qilmoqchi bo'lsa jinoiy javobgarlikka tortamiz hech kimni ayamaymiz desa nima uchun qilmaydi odamlar hmm. qiladi <mimedi> qilmaydiganlarchi shaharda davlat tashlaydi chiqib ketadi og'riqli bo'ladi qancha kadrlarimizni yo'qotamiz ko'pchiliklar joniga qasd qilar yevropada bu narsalar o'tish davri bo'ldi iqtisodiy to'qqiz yuzinchi yillar boshlardi qancha mm. odam o'zini joniga qasd qildi qanchasi hattoki shunaqa bir kompaniyalar ochildiki mana o'zini joniga qasd qilsa odam uh, jahannamga tushadi deydiyu de. endi xristianlarda mm. ham shunaqada ular firma ochdiki siz sizni shunaqa o'ldiramiz siz o'zigizni joningizga qasd qilmaysiz deydigan firmalar ochildi hattoki ya'ni bunaqa o'tish shiddatli o'tish joyidan o'tishimiz kerak qo'mita ochish boshqa qilish bu islohot emas man prezident korrupsiyaga qarshi kurashaylik aniq takliflar beringlar degani uchun man prezidentga qarata aytyapman bu narsani agar siz rostdan ham xohlaydigan bo'lsangiz aniq takliflarni yechimi ol, oldin tepadan boshlanishi kerak birinchi sudni mustaqil qiling xavfsizlik uni ishiga aralashganlarga ayovsiz kurashsin u vazir bo'lsin bosh vazir bo'lsin kim bo'lishidan qat'iy nazar sudni ishiga kim aralashadigan bo'lsa uni javobgarlikka tortish kerak sudni ichidagi kadrlar siyosatini sog'lomlashtirish kerak zakaznoy anaqalar yarimidan ko'pi adashmasam balki adashayotgandirman sonda zakazga ishlaydigan sudyalarda shu telefonni kutib turadi yoki kattaroq bir shoshuvliroq odam keladigan bo'lsa bu kelyaptiki shu tinchgina bosh og'riq qilmasdan ishini hal qilib beraveraylik deydi e qo'y bu narsani qonunga qara nima yozilgan shu bo'yicha keldi an ikkalovig ham bittasi o'qib turibdi qonunda nohaqlik qilingan inson mana shu qonun bo'yicha advokatim ham aytdi men ham ishonaman man haqman deb turibdi tuk. ana nohaq odam foydasiga chiqarib beryaptida bittasini ustidan bittasi shikoyat qilib boryapti shikoyat qilingan daryoda qolyapti shikoyat qiluvchini olib borib qamayapti условный bapti ikki yarim yil bu qanaqa bunda adolat bu'la bir kunlik adolat ming yillik ibodatdan yaxshi deydi bunda qanaqa qilib yurtga baraka kelradi qachon xalq bu holatda hukumatdan rozi bo'ladi biza mana shu o'ttiz yilni ichida shunaqa balandparvoz gaplar bilan hozir siz aytyapsiz liderlar iderlar u eydi bu eydi ular hammasi ko'rasiz hech qays hech qaysisini istiqboli yo'q aniqlasin har bitta viloyatda minglab aniqlamaydimi liderlarni lekin liderlarni miyasi shunaqa narsa bilan to'ldirildi o'ttiz yil davomida o'sha lider bo'ladi aytaylik milliy istiqlol g'oyasi shunchalik singdirildiki uni mivalari bir narsa qilma muxolifat deb maddohlik qilib bittasi qo'shiq aytib chiqdiku o'sha keyin yaqinda qulog'ini kes burnini oyog'ini kesing yurtboshimiz deb yana bittasi chiqdi mana shunaqa kadrlar meva berdi Ndi, biz kutgandik biz bilgandiklar chiqdi mm. mana shunaqa maddahlarni chiqardik o'sha milliy istiqlol g'oyasini mahsuloti nima deb so'rasangiz man o'shalarni ko'rsataman birinchi navbatda xudoga shukurki prezident so'z erkinligini birinchi navbatga surdi e, mana blogerlarni aytayapsiz blogerlar ichida to'g'risi bor noto'g'risi bor to'g'rimi noto'g'rimi uni farqi yo'q asosiysi hukumat tanqidga bardoshli bo'lishi kerak xalqi bilan jurnalistlar bilan blogerlar bilan muloqotga kirishish kerak xaq bo'lsa nimadan qo'rqadi nohaqligini isbotlab beradigan kadrlarni qo'ysin matbuot anjumanlari o'tkazsin nima masala bo'lsa xalqni o'zi ajratib oladi qaysi to'g'ri qaysi noto'g'ri hozirni o'zida ham mana o'zingiz ham bilasiz mana ijtimoiy tarmoqda faolsiz qaysi blogerni misol uchun qanaqaligini yaxshi bilasiz qaysiniki ishonchliligini bilasiz va birinchi kirsangiz unda nima yangilik ekan deb o'shalar qidirasiz to'g'rimi ani vahima qilib tanqid qilib yurgan asoslimi asosliymi ularni ma'lumotlaridan odam bezigan уже hech kim qaramay qo'ygan unga kirsangiz ham misol uchun uni prosmotr yo boshqasini unaqa ko'pligini ko'rmaysiz chunki xudoni o'zi ham bundoqanaqa saralab qo'yadida biza endi o'shalar orqasida yurib ular qamatib nima deydi ma'muriy javobgarlikka tortib yoki boshqa javobgarlikka tortib yurgandan ko'ra asosiy katta ishlarimizni qilaylik anai biz tanlagan blogerlar yoki jamoat faollari nimani gapiryapti yoki bir qanaqadir jamiyat vakillari nimani gapiryapti asosiy ular o'rganib asosiy narsalar qo'yadi va shunga qarshi biz hukumat bo'lib turib nima ish qilishimiz kerak qaysi joyimizni to'g'irlashimiz kerak biz natija anaqa bilan urushamizda oqibat oqibati nimaga olib kelgan bo'lsa o'sha bilan kurashamiz a buyog'i <laughs> bilan kurashmaymiz xuddi mana biza korrupsiyaga qarshi kurashamiz deyapmiza korrupsiya <laughs> qilganlarni olib borib <laughs> qamayapmiz to'xta uni davay yo'lini olaylik mana bu yo o'zmiz yig'ishtirib olaylik biz qo'shnini o'g'ri tutib qo'shnini qamayapmizda o'zimizni ehtiyot qilmayapmiz o'zimizni ehtiyot qilish uchun sud mustaqilligiga erishishimiz kerak undan keyin deklaratsiyani joriy qilishimiz kerak soliq soliqda o'z o'zidan o'shanda preferensiyalar yaratiladi xalqni kambag'allikdan chiqarish uchun bank tizimlari mana mana iqtisodiy monopoliya qilib olgan banklarimiz yigirma foiz yigirma besh foiz qanaqa qilib tadbirkor undan kredit stavkalaridan qanaqa qilib tirikchilik qiladi yuz million so'm pulni olishingiz uchun bir yuz yigirma besh million so'm garant qo'yasiz bilasizmi nima uchun bank biladi o'sha pulni siz to'layolmasligingizni zaлогga bir yuz yigirma besh million so'mlik narsangizni qo'yasiz yoki bir yuz ellik million chunki stavkasi yuqori tadbirkor u bilan faqat kasodga uchraydi bank bo'lsa hech narsa yo'qotmaydi ko'chmas mulkini yoki shunga o'xshagan qiymatli narsasini bank keyin olib qo'yadi qo'shnini qilgan o'g'irligi uchun qarshi kurashgandan ko'ra o'zimizni eshigimizga zamon o'rnatganimiz yaxshida birinchi qulab qo'ysak eshikda qo'shni kirib olib chiqib ketolmaydi narsamizni bu deputat va jurnalist yoki deputat va bloger jamoatchilik nazoratini amalga oshiruvchi kuchlar birligini qay darajada deb bilasiz nima uchun faqatgina sanoqli deputatlar ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapti axborot vositalarida chiqyapti nima ular bu ularni ishlamayotganligidan dalolatmi yo yeah. yeah, yeah. ishla işle, ishlab turib ko'rsat olmayotganligidan dalolatmi yeah, yo ishlamayapti desak noto'g'ri bo'ladi ishlaydigani bor endi buni man oliy majlis senat anaqasida aytyapman misol uchun senatda yuzta e, deputatimiz bo'lsa e, oliy majlisda bir yuz ellikta va ular qo'mitalarga bo'lingan har xil misol uchun hmm, e, xuddi mana doimiy komissiyalar boru hokimiyatlarda qurilish hmm. bo'lsin moliya bo'lsin yana shunga o'xshagan e, ta'lim bo'lsin xuddi shunaqa ulardni kattaroq masshtabi oliy i̇şte, majlis undan kattasi senatda bor senatda a'zolari bor e, a'zolarini endi hammasi har kuni kelib ishlamaydi u şey, yerda o'sha yig'ilishlar bo'lsa keladi lekin oliy majlisdagi yuz ellikta deputat ishlaydida iş, iş, de, endi har xil hmm. qonun loyihalari yani an shunga o'xshagan tashqi munosabatlar bor o'shalar bo'yicha ishlaydi bu, e, bu alohida masala ya'ni bu davlatni har kunlik qilinadigan kun tartibdagi ishlarni qilish o'zini ishi <laughs> lekin bitta narsa bor aytaylik e, qurilish bo'yicha qo'mita raislari bor qo'mitasi bor oliy majlis deputatlaridan tashkil topgan yoki senat a'zolaridan tashkil topgan e, tashqi tashqi munosabatlar bo'yicha siyosiy munosabatlar ijtimoiy munosabatlar bo'yicha mana yani qo'mitalar qayerga qarayapti nima ish qilyapti biza bilmaymiz misol uchun rasul kusherbayev chiqyaptida o'ziga tushgan murojaatlar bo'yicha xalqi bilan birga elektorati bilan saylovchilari bilan o'shalar ham masalasini olib chiqyapti xalq taniyapti rasum lekin immigratsiya masalasida u turizm immigratsiya migratsiyasi bo'lsin yoki mehnat migratsiyasi bo'lsin yoki o'quv migratsiyasi bo'lsin yoki meditsina migratsiyasi bo'lsin ya'ni turlari ko'p o'shalar bo'yicha o'sha qo'mitalardan qaysi deputat chiqib nimalani yorityapti qaysini biza ko'rdikki hindistonga borib davolanishga ketgan fuqarolarimiz huquqini himoya qildi yoki ularga yordam berdi yoki rossiyadagi xorizor bo'lib qiynaladigan migrantlarimizga qanaqa huquqiy yordam berdi ya'ni o'sha qo'mitadagilar va o'sha qo'mitadagi nechta deputat faol o'sha tashqi siyosiy munosabatlar bo'yicha va ijtimoiy iqtisodiy siyosiy va huquqiy muhofaza bo'yicha bizni fuqarolarimizni nima ishlar qildi qaysi jenevaga ge bordi avstraliyada nechta odamimiz bor ular bilan qanaqa munosabatda diasporalarimiz bilan qanaqa munosabatda ularni holati qanaqa birlashgan millatlar tashkilotini inson taraqqiyoti indeksini kriteriyalarida diasporalar alohida kriteriyaga ega ya'ni o'sha davlatni reytingini belgilash uchun diasporasi ahvoli qanaqa qancha diasporasi bor qaysi davlatlarda ana bu narsalarga birlashgan millatlar tashkiloti kirgizgan endi ular nima maqsadda kirgizgani o'zlariga ma'yom lekin davlatlar reytingini belgilashdi bu lekin bizni senat a'zolarimiz ya'ni yuqorida aytilgan o'sha qo'mita vakillari a'zolari nima ish qildi chet davlatga borib man yaxshiroq tani yaxshiroq bilaman amerikada qanaqa diasporamiz ochilyapti yoki tataristonda qanaqa diaspora bor rossiyada qanaqa diaspora bor manga murojaat qiladi koreyada kimlar bor misol uchun man ulardan ko'ra yaxshiroq bilamanda ya'ni ko'p murojaatlar tushgani uchun lekin bular bilarmikin biror marta chiqib intervyu berdimi bular yoki o'sha yerga borib kelib bironta reportaj tayyorladimi imkoniyat bor oylik olyapti deputatskiy ularda chipta de, har doim tayyor xohlagan paytda reysga o'tirib samolyotda xohlagan joyga keta olishi mumkin davlatni hisobidan a bular lekin like, nima ish qildi viza masalalarida nimaga yevropaga mana yaqinda bittasi murojaat qilyapti nimaga o'zbekistondan ular chet davlatda ya'ni polsha va germaniyada katta yuk mashina haydar ekan uchta shofyor telefon qilyapti haydovchi aytyapti endi yoshi katta insonlar qobiljon biza bilet oldik vizalarimiz tayyor germaniya shin viza oldik aeroportga kelsak bilet ham olganmiz aeroportga kelsak o'sha chegara xodimlari bizani o'tkazmadida videolarigacha tashlab beribdi таможня taможниlar ucni. o'tkazmabdi e, или aeroport xodimlarimi xullas manda man videolari ham bor o'shalar o'tkazmadi va bizar kuydik biletga vaqtimiz ketdi biza keyin chiqdikda qirg'izistonga bordikda qirg'izistondan hech qanaqa muammosiz yetib keldik nimaga bular bizani qo'ymadi nimaga desak bunaqa sizlar mumkin emas chiqishinglar bo'lmasa javobgarlikka tortamiz deb turibdi deydi nimaga ge javobgarlikka tortganini man tushunmayman deydi oddiy bizar shafyormiz e ha o'zbekiston o'zbekistonni ichidan chiqib keta olmagan o'zbekston aeroportdan chiqib ketish bojxonachilari yoki aeroport xodimlari qarshilik qilgan shundaymi sababini tushuntirib ber desa mana ingliz tilida xohlasangiz chiqarib beraman man ingliz tilini tushunmayman o'zbekchada chiqarib bersa hozir mani vaqtim yo'q deb turibdi deydi mana videosi faktlari bilan manda turibdi manga deputatligimda chet çit, el fuqarolari murojaat qilyapti издеваться qilgan o'zimizni bojxona xodimlari e, va bunga guvoh bo'lgan xavfsizlik xodimlari qarab turgan chegara qo'shinlarida o'n ming dollar pul bilan kelyapti ikki ming uch mingni ishlatyapti min yana olib ketyapti pulini shu şu, shuncha pul bilan kelyapti deklaratsiyada to'ldirilgan yana shu bilan ketyapti bir yetti mingmi sakkiz mingmi qanchadir qolgan ekan ustidan kulyaptida aytyaptiki nimaga hammasini tashlab ketmayapsan bizai davlatga bu pulni e man ehtiyojimga yeah. yarashasin ishlatdim bisa o'sha yerda olib o'tiryapti chet davlat fuqarosi u manga murojaat qilyapti man xavfsizlikka chiqdim tamожняga chiqdim uyoq qildi bu buyoq qildi bular juda ustida sоlidarniсть juda kuchli bir birini yopib yo unaqa bo'lmagan bunaqa bo'libti yettiyu o'ttizda bo'libdi bo'libti sakkizu palondi qo'yib u normal normal holat bir narsa bir narsalar deb mana shuncha manga xat e, berishdi bojxona qo'mitasidan va xavfsizlik xavfsizlikdan aniq keladi sizni muammoyingiz anaqa qilindi o'rganib chiqamiz все bir qator narsa keldi u nima bo'ldi nima qo'ydi xavfsizlikka ma'lumot bermadi bojxona qo'mitasi bo'lsa ko'rpachadak narsa yozib yuboribdi unaqa bo'ldi bunaqa bo'ldi deb bu o'zlarini nima deydi yopib aybini shu investitsiya hokimsmnl birinchi tashkil etilgan vaqtda men bir <laughs> joyga borib qoldim hokimni movoni bilan tanishdim kirsam o'tirishgan ekan hali endi bir oy bo'lgan ish rejasi yo'q hmm. nima ish qilishni bilmaydi sen investitsiyaadasisan sen investitsiya olib kelishing kerak bu yoqqa ishchi kuch olib kelishing kerak kel senga bitta fikr beraman dedim qanaqa hmm. fikr mani qo'lingda telefon redmi o'n oltinchi o'n yettinchi yilda dunyoda eng ko'p sotilgan smartfon bo'ldi birinchi o'ringa chiqyapti appledan ham samsungdan ham o'tib ketdi nima uchun dedim nima uchun deap chunki u e, tayyor bo'lgan mahsulotga misol uchun o'zini foydasi sifatida hamma xarajatlardan keyin o'n dollar qo'ydi xolos sonidan yutdi kel sen mana yaqinda xitoyga boramiz deyapsan shu hmm. xitoyda de, meni e, toshkentlik bir tanishim bor redmini e, xiaomi firmasini direktor kengashiga kirgiza oladi seni uchrashtira oladi sen o'shalar bilan shartnoma tuzib uzunga bizni tumanga olib kela olasanmi dedim nima qilamiz uni hay sen yar davlat sifatida yarim pulini topsang yarim pulini investitsiya sifatida keladi nimaga sababi bizda xitoydan ko'ra ustunlik taraflarimiz bor bizda bizda ikki yuz dollarga odam jon deb ishlaydi xitoyda уже besh yuz dollarga chiqibdi bizda soliq buncha xitoyda buncha deb hisoblab xomchot qilib berdim bir milliard dollar atrofida pul kerak senga xolos desam esxonasi es chiqib es ketdida keyin hozir siz xabaringiz bormi yo'qmi bilmayman balki surishtirib -sur -sur ko'rarsiz investitsiya haligi eksport bo'yicha har bir tumanga nimalar qo'yilgan rejalar qo'yilgan mana shuncha eksport qilasan deb investitsiya xodimlari bajarishi kerak mayli bu endi bu amaldorlarimizni bu rahbarlarimizni vijdoniga nimasiga havola boshqa biz nima deymiz hozircha faqat duo qilishdan boshqa nimamiz yo'q siz yana o'zizga qaytsak yana bir suhbatda suhbatlaringizda aytib qoldiniz yana o'qishni davom ettirayotgan ekansiz milliy universitetda ho'p sir <laughs> bo'lmasa rejalar <laughs> maqsad rejam ya'ni doktorlik <laughs> qilish rejam o'sha sotsiologiya yo'nalishi <laughs> bo'yicha siyosiy iqtisodiy mavzuim aholini sinflari o'sha bo'yicha tadqiqotlar qilyapman hozir o'sha bilasizmi har doim hayotda asosan manga bir og'ir alar kelganda qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar hech yani, kim qilmagan ishlar kelganda qurilishda bo'lsa ham xuddi shunaqa bo'lgan misol uchun e, xivada bir dishanqalani bir darvozasi bo'lgan o'sha ota darvozalarga o'xshagan e, tipdagi darvoza uni bironta usta olmagan ya'ni yurak bitlab olmaganda keyin bir rahbar aytdiki shuni sen olib san qilasan dedi man aytdim bo'ldi gap yo'q qilaman dedimda o'sha darvoza mandan yodgorlik qoldi o'sha oldingi bundan bir ikki yuz uch yuz yil oldingi o'sha xonlarimiz qurdirgan darvozani o'sha bir ming sakkiz yuzinchi sakkiz yuzinichinchi yillari o'sha fokli portlatib tagi tugigacha fundamentigacha yo'q qilib yuborgan darvozani noldan o'zim ko'targanman bo'lmasa hammadan yosh tadbirkor bo'lganman o'shani o'zim ko'targanman o'sha mana esdalikka qoldi xuddi shunaqa hozir stratifikatsiya masalasi ham xuddi shunaqa hech narsasi yo'q na statistika na kambag'allikni qisqartirish vazirligida na me'yor na bir aniq statistika na bir aniq tadqiqotlarga asoslangan ma'lumotlar hech narsa yo'q qanaqa qilib qilaman tushunmayapman hozir aka faqat ma'lumot yig'yapman u yoqda nima buyoqda nima iqtisoddan taqqoslash solishtirish xitoyni s kanadani yoki boshqa davlatlarni shu bilan o'zbekistonda ishunasizmi qo'l tiyilmagan soha aholini sinflarini qaysi me'yorlar bilan aniqlash va qancha sinfga qancha aholimiz kiradi kambag'al sinfga qancha kiradi boy sinfga qancha kiradi ular qanaqa qilib kambag'allikdan chiqaramiz ular chiqarish uchun ularni statistikasi kerak qancha ular nima uchun kambag'al bo'ldi mana shunga o'xshagan narsalar kerakda biron narsa yo'q na soliqda na kambag'allikni qisqartirish vazirligida na statistikada statistikani yo'qligi ham aka korrupsiyani juda katta anaqalaridan bittasi chunki statistika har doim yolg'on показание beradi uyerga ajratilgan pullar boshqa juda katta o'yinlar bo'lib ketadi o'shaning e, uchun aytyapmanku anakko, qo'shnini o'g'ri tutishdan oldin eshikka zaмок qo'yishimiz kerak ek u zamoк qo'yish bo'lsa oson bo'lmayapti uni ilm ahliga akademiklarga ishonishimiz kerak akademiklarga bo'lsa akademik erkinligi berilmagan bittasi konferensiyada chiqib bir narsa deb gapirsin siyosatga qarshi chiqib noto'g'ri bir siyosat ketyaptimi o'shanga qarshi chiqib bir narsa deb gapirsin olib boradi qamaydi yo ishdan olib tashlaydi yoki butunlay bir umr uni qora ro'yxatga kirgizib qo'yadi u davlat ishlarida ya'ni oliy ta'limda ishlash huquqidan mahrum bo'ladi ijtimoiy tarmoqlare ommaviy axborot vositalariga chiqishdan mahrum bo'ladi va juda ko'p cheklovlarni qo'yib tashlaydi kerak bo'lsa shu mahallasida ham badnom qilib uni hamma qo'li bilan ko'rsatadigan qilib qo'yadi qanchasi o'tbdi mana o'ttiz yilda qanchasini ko'rdik mana karim bahriyevlar olim ustoz siyosatchilar nimaga ular gapirishi kerak bo'lgan televideniyada qayoqdagi maddohlar gapiradi to'g'risida bosh vazirimizni o'zini boshlaridan bu narsa o'tgan o'sha eski tuzumda bosh vazirimiz oddiy o'qituvchi qilib qo'ydi shundan bosh vazirimiz xulosa chiqrdi ekran darajasigacha tushib ketdi ha o'shandan xulosa chiqarib mana bu insonlarni olimlarni siyosatchilarimizni siyosatchilarimizdan foydalanishimiz kerak ertaga bular g'animat o'tib ketib qolsa ular просто tarix bo'ladi bo'ldi ular da, ichidagi dardini eshitib qolish kerak yaxshimi yomonmi bu kelajak avlodga qolish kerak buni bosh vazirdan tashabbus chiqishi kerak birinchi navbatda chunki u kishini boshidan o'tgan bu narsalar nimaga bularga qaramaydi chet davlatdagi qancha siyosatchilarimiz bor kamoliddin rabbimov bor e, din vakillaridan misol uchun e, sayfullo nosir bor manga juda ko'pchiligi murojaat qiladi nimaga ular bu yoqqa kelmayapti nima aybi bor ularni o'sha karimovga yoqmaganligi uchun hali ham zapretda turibdiu kamoliddin rabbimov eng man ustoz deb biladigan siyosatchilardan bir xil joyda keskin fikrlari bor u olim nima bo'lganda ham u biznesmen emas yo bir aytaylik bir hukumatni anaqasi emas bir, bir elchi emas yoki tashqi ishlar vaziri emas u fikrini erkin bildirish kerak bu akademik erkinlik degani bu nimaga bularga zapret qo'ygan yana tagini surishtirib kelsangiz u uh, odamlar bu yerda bo'lmagan qanaqadir kimdir bir pokazaniya bergan o'sha pokazaniya bilan aybliilib qo'ygan haligacha aybi olinmayapti bundan bir o'n yil o'n besh yil oldin bu aybni ham chegarasi srogi bordir hozir mana shu o'ttiz yillikda xudo xohlasa o'ylaymanki prezidentimizdan mana shu karim bahriyev kamoliddin rabbimov sayfullo nosir domlalar ana bunga o'xshagan insonlarni qaytarib ularga hech qanaqa cheklov bo'lmasligi kerak ular insonni joniday odam bu o'zbekistonga xalqqa davlatga foydasi tegsa tegadiki lekin zarracha zarari tegmaydigan insonlar bular bu kecha kechqurun bir yangilik bo'ldi nurullo muhammad raufxondan olib tashlanibdi ro'yxatdan chiqarilib oddiy nima bo'libdi o'qidim buni o'qidizmi ha shu men yuragimda yana bir narsa borda anchadan beri ezib keladi nima uchun shu mana o'tgan asrda bizni ozodligimiz uchun kurashgan shaxslarni sud o'sha vaqtdagi sud xalq dushmani deb e'lon qilgan to'g'rimi misol uchun usmon nosir usmon nosirni jadidlar jadidlardida abdulla qodiriy cho'lponni misol uchun abdulla qodiriy hali hukm o'qimasdan turib o'ldirlganda o'lgandan keyin ertasi kuni sud bo'lgan shu sud hukmi mana hozir bizni oliy sudimiz tomonidan nima uchun olib tashlanmayapti men hayron qoldim ikrom muslimov juda g'alati bir bayonot berib beriubor bizga kimdir deydi shu shularni şul, qarindoshlari kimdir murojaat qilishi kerak deydi men hayron qoldim u ular millat qahramonlariku ular ha u o'shani narsasidan o'sha yozib qoldirgan narsadan ikrom muslimovni farzandlari ham foydalanyapti o'qiyapti shu narsani qodiriyni cho'lponni o'qiyapti nima uchun o'zi initsiativa qilib buni xalq ushman degan nimani olib tashlamayapti shunga hayron qolyapman siz nima deysiz bizada de birinchidan e, bolalarimizga aytdimku milliy ta'lim programmani yaratish uchun bizada birinchi navbatda haqqoniy tarixni bir ko'rsatishimiz kerakda bolalarga qo'rqmasdan ko'rsatishimiz kerak o'risda o'ris bizaga dushmanlik qilgan deyishga duhimiz yetmaydi ko'chani tili bilan gapirganda qo'rqmasdan gapirish kerak bu o'ris mana shunaqa qonlar to'kkan bunga sabab bo'lsa ota, ota bobolarimizni da, davlati hukumati mutaassib dindorlarni qo'lida bo'lgan bu chiritgan buni o'sha dindorlar anaqa qilib nima deydi progressga xalaqit qilib mirzo ulug'bek zamonidan buyog'iga mana shu mutassislik davom etib kelib oxiri uruslarga qul qildi bizani buni sababi bunaqa o'rislarda ham ayb yo'q aslida zaif bo'lganingdan keyin yeydida kuchli odam sani to'g'rimi anaqaga xivaxoniga yaxshi avtomatga o'xshagan bir qurol ishlab chiqarsa o'sha zamonda o'sha ustani kallasini oldirgan ekanda san odamlarni o'ldiradigan quroldan boshqa ham narsa xayrli ish qilsang bo'lmaydimi odamlar qon to'kaydigan narsani yaratgandan ko'ra osinglar buni kallasini degan ekan bizaga anaqada этот xazinadan pul bering buni yana ko'paytiraylik anaqangizni harbiy sohangizni rivojlantiramiz desa kallasini olinglar buni osinglar degan ekanda bu buo' bular o'zi shu holatga mahkum bo'lgan bizni ota bobolarimiz podshoh bo'lsin boshqa bo'lsin o'sha siyosiy ko'rligi progressni tushunmaganligi aytdiku hamma adabiyotlar ming yil oldin buvalarimizdan abu rayhon beruniy dunyoni kashf qilyapti hatto yerni anaqasini hajmini o'lchab chiqyaptida to'qson to'qqizu yetti foizga to'g'ri chiqaryapti yerni necha kilometrligini hmm. ming yil oldin chiqaryapti bular ularni o'qib o'rganib beruniy haqida bartoldlar yana kimlar yana kimlar yana kimlar u buyuk e, olimlar e, ya'ni yevropani beruniy haqida fikr bildiryapti undan yetti yuz yildan keyin okay, yani mana bizadan oldin yuz yil ikki yuz yil oldingi yevropa olimlari beruniy haqida fikr bildiryapti biza beruniyni nima qildik minoradan tashladik quvg'in qildik ibn sinoni ham xuddi shu kuyga soldik va undan keyin keladigan hamma olimni amir temur zamonida ularga qiymat berildi hazrat ulug'bek zamonlarida qiymat berildi lekin buyog'iga ulug'bekdan boshlab o'ldirishni boshladik bunaqa olimlarimizni fan egalarini va o'zimizni oxiri qatag'on qildi и e yaxshi bo'libdi bu narsa o'zimizni bizaga shu narsa kerak edi chunki progressni o'zgartirishni xohlaydigan insonni biza o'zimiz uzumuz sotamiz o'zimiz o'ldiramiz abdulla qodiriyni kim sotdi abdulla qodiriyni ustidan kim yozib berdi cho'lponni ustidan kim yozib berdi o'zimizni olimlar yozib berdi o'zimizni olimlar o'zimizni olimlar boshiga başı yetdi ularni xiyonat qilib sotgan bizani o'zimizni qo'rqoq xalqimiz hech narsa o'zgargani yo'q biza o'sha odamlarni bolalarimiz va biza undan battar bo'lsak battarmiz lekin undan yaxshi emasmiz xonlik zamon sizga kecha man aytib berdim jobir alixon namanganlik akamiz zo'r narsa yozibdi biza xonliklar zamonida ham oqpodsho zamonida ham bolsheviklar zamonida ham hatto mustaqillik bo'lgan mustaqil bo'lganimizdan keyin ham shu edik haligacha o'zgarganimiz yo'q bizani o'zgartirishni xohlaydiganlarni qatag'on qilamiz otamiz sotamiz osamiz ko'mamiz shaxsiyatiga tegamiz uni sharmanda qilishga harakat qilamiz o'zbeklarni mana shu masalalarda o'zbeklarni oldiga tushadigani yo'q g'iybatni juda yaxshi ko'ramiz ig'vonni yaxshi ko'ramiz qancha qancha hokimlarni prezident kelganda aytdi xavfsizlikka aytdiyu nimaga hokimlarni ustidan g'iybat qilib o'tirasizla xavfsizligimizna ham ishi qolmay qoldida o'sha paytlar ya'ni eski davrda faqat birov bir narsa desa bo'ldi o'shani olib borib qamash xavfsizlik boshqa narsa bizlani hozir e, aytaylik biologik xavfsizligimiz bor xavfsizlikni ishiga funksiyalariga keladiganbo'lsak to'g'ri bu terrorizm hech <mim> o'zbekni boshi terrorizmdan qutulmadida boru buyoqdan siqadi o'sha ozgina bir terrorizmdan chiqsa bir aholini nol nol nechi foizi shunaqa bir mutasiblarga o'xshasa kerak manimcha ya'ni shunaqa bir adashgan bo'lsa kerak lekin hamma o'ttiz besh million xalq bu bilan adashmaydiyu ya'ni demoqchiman tabiiy resurslarimizni xavfsizligi agrar xavfsizligimiz astronomik xavfsizligimiz ekologik xavfsizligimiz va iqtisodiy xavfsizligimiz bu xavfsizliklar bilan kim shug'ullanadi ular hammasi bir chetda qolib ketdida aholini orqasidan poylab yurishni boshladik biza bu qayeqqa borib namoz o'qib qo'yapti bu qancha nechi metr soqol qo'ydi nechi santimetr buni xotini necha marta ro'mol almashtirdi qizi nechta ro'mol urayapti kelini nechta faqat shu bilan ovora bo'lib qoldik terrorizm ham ichki ishlar ham hammasi shu bilan bo'lib qoldi bu yoqdagi ishlarni nima qilamiz ertaga yaqin kelajakdagi ikki ming o'ttizinchi yilgacha nima bo'ladi ikki ming o'ttizinchi yilda bir milliardga yaqin inson ishsiz qoladi yer sayyorasida ularni kasbi yo'q bo'lib ketadi avtomatlar boshqaradi yer yuzida bir milliardga yaqin inson ishsiz qoladi endi o'shani o'zbekistonni anaqasiga bo'ling aholidan kelib chiqib o'zbekistonni o'zida nechi yuz ming odam ishsiz qoladi ularga kasbi noaniq hozir olimlar aytyaptiki ya'ni dunyo olimlari aytyaptiki yetmish foiz bolalarimizni qanaqa kasb kasb egasi bo'lishi bizaga qorong'u ular shunaqa kasb bo'ladiki biz hali ularni tasavvur qila olmaymiz nima kasb bo'lishini qaysi kasb egalari bo'lishini hmm. tasavvur qiling oldin mana aytaylik o'ttiz yil oldin mani o'g'lim yaxshi aytishnik bo'ladi deb kim o'ylardi yaxshi kompyuterchi bo'lsin deb bu ertaa katta bo'lsa prokuror bo'ladi yo sud qilaman yo u qilaman yo bu qilaman hmm. deb bolalarimizni o'qitdik otalarimiz poralarni berdi institutga yani yuridiskiy institutga bolasini kirgizdi ertaga yaxshi prokuror yaxshi sud bo'ladi deb chunki gidan bilan ivanov shunaqa bir e, repressiyani bularni boshiga soldiki prokurorlar bilan sudlar o'sha paytlar zo'r yashadida hmm. va hamma bolasini prokuror sudya qilaman dedi o'ylamadiki bu millatga iqtisodchilar kerak yaxshi analitiklar kerak yaxshi siyosatchilar kerak yaxshi diplomatlar kerak deb o'ylamadi o'shanin uchun xalqimizni ongidan kelib chiqaqdi ya'ni hech narsa o'zgargani yo'q biz o'sha g'iybatchi ig'vogar shunaqa insonlaredik hozir ham shumiz davom etyapmiz ham o'sha ro'mol soqol deb ta'limni to'sardik hozir ham shu ayollar paranjisi ey nima ishing bor sani san ta'limingni yo'lga sol hozir yana o'sha narsa aktual anaqaga aylandi hozir manga bu murojaatlar oqimi kelyapti ro'mol soqol endi ok, hozir o'qituvchilardan ham kelyapti o'qituvchilarni ham majburiy formaga solish kerak deb shunaqa qaror chiqaribdi av vallomatlar y san oldin ta'limni milliy dasturini e эффективный e -efi, e bir e anaqalar loyihalar ishlab chiqarganda bolalarimizga ta'limiga tarbiyasiga san harakat qil nima keragi uni san ishtoniga ro'moliga soqoliga osilasan uni kiyimiga nima ishing bor nima kiyib kelishi bilan kim qaysi davlatda bunaqa buna qarayapti yana qonun chiqarganimish falon joyda ichki tartibga asosan o'sha vazirlikni o'zi belgilangan tartibda kiyimlariga ham aralashishi mumkin emish deb qonunda ko'rsatyapti de davletov davletov ham yo'l topyapti aytyaptiki o'ttiz birinchi moddada mana bunaqa mana bunaqa agar jamiyatga xavf solsa uga to'rtta bandini sanab beryapti ularni birontasiga ro'mol soqol poypoq kirmaydi ro'mol urab yursa qanaqa jamiyatga xavf tug'dirishi mumkin yoki qaysidir millatni e'tiqodini qanaqa qilib kamsitishi mumkin agar ro'mol urab yursa ya'ni vazirni o'zi aldayapti bu yerda xalqini aldayapti ishongan o'sha xalqini hisobidan oylik olib yurgan vazirni o'zi xalq aldayapti bu xiyonat a siz kiringda hurmatli vazir e to'xtanglar bu yoqqa bolalarimiz bizga hozir ilmiy kadrlar kerak uni ro'moli bilan poypog'i nimani hal qiladi sani yoki soqol nimani hal qiladi soqolli siyosatchilar kammi soqolli vazirlar kammi oruslarda ham bor kofirda ham bor musulmonda ham bor bizaga nima qilyapti u nima xalaqit qilyapti bizaga xalaqit qiladigan narsa bizani saviyasiz e, kadrlarimiz ta'lim beradigan kadrlarimizi saviyasi bilimi yo'qligi moddiy texnika te bazamiz haqida gapiringlar svet haqida gapiringlar internet haqida gapiringlar maktablarda kompyuterlar ishlamaydi chirog'i yo'q interneti yo'q sizlar shu haqida gapiringlar nima kerak sizlarga boshqa narsa yo'qmi qizlarni ro'moli soqoli ishtonidan boshqa sizlarga bu buyoqdan mullavachchalarimiz ham yo'l topib beradi ha deydi shu mayli tizzadan sal pastroq bo'lsin yubkasida keyin buyog'iga shimni biron narsa kiyib olsin mo'llalar ham mullavachchalar ham bunga yo'l topib beradi odam erkak bo'lishi kerakmi pozitsiyasi bo'lishi kerakmi mantiq bo'lishi kerakmi gapiradigan gapida hmm. ya'ni vazirlardan tortib mullavachchalargacha hamma xalqni boshini aylantiryapti bu o'zbek xalqi shularga ham rozida bilasizmi ba'zilari o'qituvchilarga aytyapman ey sizlar majburiy mehnatga ekspluatatsiya qilishinglarga man qarshiman desam o'nta o'n beshta o'qituvchi chiqib aytyaptiki biz o'sha yerdan tirikchilik qilganimizdan keyin ozroq ohlab kraskalab qo'ysak nima nima bo'ladi dedi hech narsa bo'lmaydi o'l bu kuningdan dedim sanga bu ham kam ekan dedim o'zingni yoningdan kraska olib kelib o'zing mardikorchilik qilib ustachilik qilib o'zing oxla dedim boshqa o'qituvchilarga teyman lekin dedim boshqa o'qituvchilar xonasini ham san qilib ber dedim sanbu yerga tirikchilik uchun kelgansan a ular ta'lim beraman deb kelgan ertaga millatni bolasi ilmli saviyali bo'lsin deb ular ta'lim beraman deb kelgan insonlar a san bo'lsa bu yerda tirikchilik qilaman deb kelgan insonsan o'qituvchilarda o'quvchilaringdan pul yug'asan boshqa qilasan sanga bilinmaydi kelginda mardigorchiligingni qilaver tushunyapsizmi o'qituvchi o'zini o'rnini bilmayapti professor akademiklar o'zini o'rnini bilmayapti fan doktorlar professor tushunyapsizmi aka aytayapti man shu yerdan tirikchilik qilganimdan keyin oziroq ishlasam nima qilibdi deydi ishlaver lekin birovni da'vat qilma o'qituvchilar ekspluatatsiya qilinishiga man bir umr qarshi bo'lganman bundan keyin ham qarshi bo'laman endi bizni xalqimiz shu ahvolda oldin ham shunaqa edi hozir ham shunaqa mullalarimiz qaysi tarafda vlast qaysi tarafda bo'lsa unga yo'l topib bergan hattoki hazrat ulug'bek mirzoni qonini halollab bergan mullavachchalarimiz fatosini chiqarib bergan amir olimxonni o'g'liga xudoyirxonni o'g'liga xudoyirxonni kanizagini halollab bergan mullavachchalar bular tushunyapsizmi va shu sabab buxoro amiri kelib amir nasrullo butun xonadonni qilichdan o'tkazgan bitta kanizak dedi muhammad alixonga amir umarxon ha amir umarxon uzr uz bo'ladi quruq yo' fatvoni chiqarib berganda taqsir endi bu tarixda bor narsa bu mashhur tarixda bor narsa o'sha yerda meni bobom haqqo'li mingboshi qarshilik qilgani uchun bir ming sakkiz yuz qirqinchi yil muhammad alixon tomonidan o'ldirilgan premyer ministr bo'lgan o'sha vaqtda bosh vazir bo'lgan qirqinchi yil o'ldirilgan ho'p men hozir yana bir narsani so'ramoqchimanda yangi o'zbekiston deyilyapti islohotlar deyilyapti yana deyil yaqinda deyil uh, bir tanlov e'lon qilindi men sizga aytdim kecha ham hozir yana aytdim kelajak liderlari klubiga a'zolikka to'rtinchi bosqichda suhbat bo'ldi viloyat hokimligida besh kishi o'tirdi suhbat qildi buyoa sal to'g'rimda yoshi kattaroq bir odam o'tirdi tanimadim u kishini bir savol berdim yangi o'zbekistonda qilinayotgan islohotlardan nimalarni sanay olasan dedi men ochig' ikkitani sanab oldimda birinchisi so'z erkinligi berilgani ikkinchisi e, hokimlar ham oddiy fuqaroni eshitishni boshladida qandaydir ma'noda muammolari shu fuqaroni muammolari e, hal bo'lishni boshladi oldingi anaqani bilaman oldingi hukumat davrida hokimni oldiga oddiy fuqaro kirishi juda muammo edida juda hattoki sal kattaroq tadbirkorni ham kirishi muammo edi bir e, bizni tumanimizga haligi e, qishloq xo'jaligi vaziri kelganida qobil aka uzun tumaniga aniq eslayman o'n beshinchi yilmidi ishonasizmi tumanni bom bo'sh qilib işte. qo'yishdi markaziy ko'cha bor aholini haydab chiqarib yubordi aholini mutlaq haydab chiqardi tumanga ikki kilometr joyga İk mana bunaqa katta bannerlarni yopishtirib chiqishdi ikki tomona katta ko'chaga xalq yo'q umuman xalqni haydab chiqarishdi bozorlardan do'konlardan hammani haydab chiqardi hozir xudoga shukur vazirlar kelyapti u bu bo'lyapti hech nima emas shuni sanadim ikkitani sanadim yanachi ya deb so'rayapti ha kecha dedim gaylar dedim shtraflarni de kamaytirdi dedim bu yoqmadi unga ularga yoqmadi shu ikkita uchtani sanaganim yoqmadi siz nima deb o'ylaysiz hozir yangi hukumatda islohotlar haqida qanday fikrdasiz qanaqa islohotlar ko'zga ko'rindi sizni ko'zingizga islohotlar deganda e, islohotlar bo'lmayapti deyishlik bu, bu mutlaqo noto'g'ri narsa yani islohotlarda hozir man sanaydigan bo'lsam juda katta juda ko'p islohotlar bo'ldi lekin e, asosiylari baribir bu yoqda turibdida aytaylik e so'z erkinligi mana siz aytgandek undan keyin ijtimoiy sohalarni rivojlantirish mana aholilarga uy joy bilan ta'minlash butun qurilish o'ttiz yil bunaqa narsalar bo'lmagan qurilishlar konvertatsiya ochilishi o'qituvchilarni majburiy mehnatga jalb qilinishi o'quvchilarni majburiy mehnatga jalb qilish bekor bo'ldi qo'shnilar bilan chegaralar dagi islohotlar misol uchun bordi keldi aloqalar munosabatlar o'tish postlari ochilishi chegara hududlaridan bu katta islohot keyin man bir anaqa qilgandim adashmasam bir yigirmatacha islohotni anaqasini yozgandim ya'ni nimalar bo'lganini bu to'rt yil davomida juda katta narsa o'ttiz yil davomida siqib bu'g'ib kelgan anaqada birdan juda ko'p narsalar bo'ldi buni insofsizlik bo'ladi tan olmaslik lekin korrupsiya joyida turibdi o'sha muttaham ta'limni buzganlar ta'limni korrupsiyaga botirganlar o'ttiz yil davomida cho'ktirib bo'lganlar hali ham lavozimda ishlayapti ularga ba'zida shuhrat medallari berilyapti shunaqa bir saviyasiz ahmoq o'qituvchilarni prezidentni oldiga chiqarib gapiryaptida gapirtiryaptida lekin uni qilgan ishini ko'rsangiz darsliklar yozgan darsligini o'zida har bittada to'rtta beshtadan xatoda kamida o'shalarni primer qilib prezident oldiga chiqarib gapiryapti bu maddohlar bu aytaylik ikki yuzlamachilar ya'ni shular shular chiqyapti payg'ambarimiz alayhissalomni bitta gaplari borda qiyomatga yaqin hazrat sarror olam aytadilar qiyomatga yaqin deydi amin kazzob kazzob amin bo'ladi deydilarda ya'ni ishonchli odamni odamlar kazzobga chiqaradi yolg'onchiga chiqaradi yolg'onchilarni aminga ya'ni ya'niaa sodiq gapiradigan rost gapiradigan odam deb o'ylashadi ya'ni shunaqa qilib teskari narsani ko'rsatadi deydi ya'ni bu narsalarni biza ko'ryapmiz yolg'onchi hokimlarni xalqni mana bori yo'g'ini sotgan tuman hokimlarini bilamiz o'shalar hozir qayorlardadir ko'tarilib ishlayapti xalqni qiynagan maddohlik qilgan yolg'on gapirgan hozir man bir xil hokimiyatlarga boraman ko'ziga shunday qarab turadi bo'ldi qobil aka mana shuni ishini mana bunisini bugun bunisini ertaga xalq qilib beraman deydi aka oylar o'tib ketadi ham hal qilmaydi hal qilib bermaydi va'dasida turmaydigan hokimlar burdi yo'q subuti yo'q odamlar payg'ambar alayhissalom nima dedilar uch xil erkak kishida haqiqiy musulmonda uchta hislat bo'lishi kerak usiz musulmon emas dedilar rost gapirishi va'daga vafo qilishi omonatga xiyonat qilmasligi bu hokimlar xiyonat ham qilyapti yolg'on yani, hmm. e, yani, ham gapiryapti yol ya'ni omonatga ham xiyonat qilyapti sababi tadbirkorlarga bir obyektlarni berib ishlatyapti pulini yillab bermay yuribdi и o'zi ishdan ketyapti boshqa hokim bo'lsa umuman uni eslagani yo'q shunday ya'ni omonatga xiyonat qilyapti va'da qilyapti pulingni beraman deb vafo qilmayapti va bular hammasini boshida u yolg'on gapiryapti u tadbirkorni aldagan prezidentni chiqib olib videoselektorda aldamaydimi aldaydi prezident ham ishonadi shuhrat medallarini jasorat medallarini ayamasdan beraveradi ularga ular o'saveradi xalqni aholi mana bunaqa bo'lib ketaveradi shuning uchun islohotlarni muhimlari bor o'sha deklaratsiya masalasi sud mana o'sha sud agar adolatli bo'lsa mustaqil bo'lsa tadbirkorlarga hokimlar hech qachon bunaqa ish olmaydi qildirsa ham biladiki buni sudga bersa haqini baribir mani jonim sug'urganday sug'urib oladi bu mandan yoki boshqadan sud vijdonli adolatli bo'ladigan bo'lsa jamiyatdagi yetmish sakson muammo foiz muammolar o'z o'zidan yechimini topib ketadi aka hozir mayli ancha bo'lib qoldi suhbatlashganimizga surxondaryoga nima deysiz man surxondaryoni tizimi qashqadaryo bilan surxondaryoni o'zini yaxshi ko'raman lekin hozir olib boriladigan tizimi ya'ni bu yerdagi siyosatni man ma'qulolmayman ayniqsa o'sha hokimiylar <laughs> to'ra bobolovni qiladigan ishlari va uni boshqarishini man qo'llab quvvatlamaman man qo'llab quvvatlashim mumkin farg'ona viloyati hokimini bozorovni keyin erkin turdimov akani misol uchun juda hurmat qilaman ishlarini ko'raman hattoki buni o'zinglar ham bilasizlar hattoki surxondaryodagi bir qism xalq turdimov bizaga qaytib kelsin degan davo bilan ham chiqdi turdimov haqida erkin aka haqida juda yam e, iliq manda taassurotim bor iloyi nima bo'lsa ham shunaqa rahbarlarimizi boshini xudo e, boshi omon bo'lsin xudo adashtirmasin shularni xalqni nazaridan qoldirmasin xususan hukumat rahbarlarini nazaridan qoldirmasin e, man hurmat qiladigan o'sha hokimlardan bozorov bor farg'ona viloyatini oldingi namangan viloyati hokimi xayrullo bozorov undan keyin erkin turdimov erkin akani rostdan hurmat qilaman faoliyatini kuzatib boraman hatto matbuot kotiblari bilan ham aloqamiz bor o'zlari bilan gaplashmaganman biror marta ну faoliyati yoqadi va undan keyin u kishiga yana ham hurmatim oshishi surxondaryo aholisini to'ra to'rabobolovni o'rniga bizaga turdimovni qaytarib bering deb bir murojaatlar qilib ijtimoiy tarmoqlarga chiqqani sabab bo'lgan lekin surxondaryo bilan qashqadaryo man o'ylaymann hokimiyat tizimi hokimlari bular mafiyalashganga o'xshaydi bu man bu shaxsiy fikrim balki man adashayotgandirman bu uchun man uzr so'rayman hokimlardan lekin oxirgi keladigan ma'lumotlar manga murojaatlarga qarab ko'pini ichida man o'zim ham qatnashdim bular mafiyalashtirilgan ikkita viloyatda ya'ni qashqadaryo degani suvda cho'kmas hokimimiztoy zoir mirzayev o'sha manga juda ko'pchilik murojaat qiladi man o'ziga ham bir ikkita narsalar qo'ydim bir ikktalari chiqdi aka unaqa emas bunaqa deb ho'p mayli dedim shahabizda bir ikkita muammolar bo'ldi qarshini o'zida bir ikkita muammolar bo'ldi ular rostdan aytishyaptiki şey qashqadaryo viloyatini hokimini birinchi birinchi odam bilan yaqin ya'ni prezidentimizga nisbat beryaptida hatto vazirlar kelsa ham hech qo'lidan hech narsa kelmaydi primoй prezidentga chiqadida aytsa vazirlarni ham tinchitib qo'yadi u qiladi bu qiladi otasiga ishongan bir prezidentni qizi hozir qayoqda o'tiribdi u uni hmm. otasi edi hech qaysi davlat rahbari ko'zini qoshi qorasi bo'lsa ham oqi qorasi bo'lsa ham davlatida hukumatida tartibsizlik chiqargan mana manman degan ko'zini qoshi qovog'i bo'lmaydimi shart kechadida jazosini ko'radi podshoni oldida yaqin bo'lib o'tirishlik deydi yoki rahbarni de. ha endi bu eski anaqada kelgan misolda adashmasam hmm. e, e, kobus nomida adashmasam kaykobus kobus o'qivdim hmm. podshoni oldida o'tirgan yaqin bo'lib man yaxshiman man u bilan zo'rman pramoйman deb o'tirgan odam bilsinki u uxlayotgan shierni oldida o'tiribdi u qachon qanaqa qilib нападение qilishini xudoni o'zi biladi deydi o'sha man prezidentn komandasidaman man prezident saylagan deb kreslolarda mana shunaqa qilib o'tirib olgan hokimlar bilan man ishlaganman agar mabodo birov bosh ko'tarsa mani hududimda u yashamaydi degan hokimlar bilan o'tirganman birga ular hozir prkt prokuratura e, bilan prokuratura qatnab yuribdi agar hozir qamalib ketmagan bo'lsa man prezident o'zi tanlagan odamman man, man prezidentn komandasiman degan muttaham poraxo'rlar hozir yugurib yuribdi u anaqa kim edi an mirzaye kim ismi b qashqadaryo hokimini mirzayev o'sha mirzayev bo'ladimi bobolov bo'ladimi yoki undan kattasi bo'ladimi xudoni adolati bor xavfsizlikni birinchi o'rinbosarlari qayerda o'tiribdi hozir hmm. ular kim edi ulardan hatto vazirlar titrab turardi bosh vazir titrab turgandir balki o'sha payt hozir qayerda o'tiribdi ular o'shaning uchun nima deydi podshoni oldida prezidentni oldida prezident bilan yaqinman yani degan odamni bilingki o'shalar birinchi qurbon bo'ladiganlar o'shalar hech qachon prezident kim bo'lishidan qat'iy nazar davlat rahbarini hech qachon o'zini iqtidoriga soya soladigan soyani xohlamaydi ya'ni bironta daraxtni xohlamaydi ildizga shart boltani uradi o'shaning uchun samarqanddagi an oldingi hokim qamoqdan chiqarib olib kelib hokim qilib qo'ydi nima qildi uni ham prezident chiqargandi ishonch bildirdi nima qildi man zo'rman deb porani olaverdi oxiri yana qamalib ketdi qashqadaryoni kuzatib yuribmiz mana shuncha ma'lumot qashqadaryo viloyatidan surxondaryodan ham mana shuncha ma'lumot uni termiz davlat universitetini ahvolini biz bilamiz hozir kim rektorlik qilayotganini bilamiz bu yerdagi tumandagi hokimlarni holatini bilamiz o'shaning uchun ya'ni har kim qilsa forslarda bir <laughs> gap bor <laughs> tojiklarda ko'pchilik mani tojik deydiku fors adabiyotini <laughs> yaxshi ko'ramanda ba'zida o'sha maqollardan misol keltiraman har xohnik xohbat ohdeydida ya'ni har kim qilsa o'zi uchun qiladi xohlasan yaxshilik qilsin xohlasan yomonlik qilsin nima bo'lsa o'shani anaqa qiladi arpa ekib bular bug'doy uraman demasin tarixlar qayd qilinib ketyapti qal, nechta hokim keldi surxondaryoga ular nima narsalar <laughs> sotdi kimga nohaqlik qildi yoki vatan uchun nima ish qildi hammasi qayd qilib borilyapti tarixlarda ertaga eng muttaham eng pastkash insonlar safida hukumat a'zolari safida qoladi bular <laughs> vaziri bo'lsin hokimi bo'lsin kim bo'lishidan qat'iy nazar ta'lim vaziri ham xuddi shunaqa xalq ta'lim vaziri ham eng anaqa o'sha nechta ta'lim vazirlari keladigan bo'lsa mana shermatovgacha o'shalar hammasi mana b ta'limni barbod qilgan vazirlar sifatida qolyapti birontasi nimadir bir progress qildimi yo'q suhbat uchun kattakon rahmat hobilaka salomat bo'ling